Muammosi yo'q erkak erkak bas, birodarlar, do'stlar. Muammoyingiz bormi, problemingiz bormi? Молодец. Eng zo'r erkak ekansiz. Chunki muammo, problema erkak kishida bo'ladi va buni hal qilgan odamgina erkak hisoblanadi. Bilasizmi, erkak kishiga omad qanaqa keladi? Boshida problema bilan, omadsizlik bilan, pulsizlik bilan keladi. Erkak kishi mana shu musibatlarga sabr qiladigan bo'lsa, ariqqa suv ochgandaqa omadi keladi, ishi yurishadi, puli ko'payadi, omadi keladi, qarzlar uziladi, najotga yetilinadi. Faqat qachon? Birinchi musibat kelgandan keyin sabr qilsa, shukur qilsa va Robbisiga noshukurlik qilmasa. Man nima uchun bunaqa bo'lyapti? Qaysi gunohim uchun kelyapti degan erkakka kelmaydi lekin. Shukur qilasiz. Robbim, senga shukur, musibat beribsan. Darajamni ko'tarmoqchisan. Bilaman bunga. Faqat shu kun, najot kunini tezlashtirgin deb duoda turasiz, keyin najot keladi.